Ke. Ana ko'tarildilar. Ana mahkam bo'ling. Ana olim polvon mahkam bo'laver. Zo'r. Navbatdagi marafondari chopinglar. 200 ming so'm bir tuya bolasilar yigitlar. Olim polvon azizlar, olim polvon. Olim polvon ot. Darzi bobomizning chambil nomli bilan olim polvon azizlar, olim polvon. Bir tuya 200 ming so'm so'rimga tashladi navbatdagi marafondari. 25-marafonlar yigitlar. Bir tuya 200 ming so'm yana. Chopinglar. Ot, otlaringga almashtiringlar, solim ko'tariladi bundan keyin. Takamiz yaroqsiz holga kelyapti yigit.